Assalomu alaykum. Biz Sofinoza gullari jamoasi 2026-yilgi mavsumni boshladik. Bizda siz izlayotgan 20 xildan oshiq turdagi atirgul ko'chatlarimiz mavjud. Штамповка lar, ya'ni daraxtsimon atirgullarning bir tananing o'zida 2, 3, 4 xil rangli ochiladigan gullarimiz ham bor. Har bir ko'chat sifatli va parvarishga tayyor, sinovdan o'tgan. Bog'ingizga fayz, hovlingizga chiroy qo'shmoqchimisiz? Unda siz to'g'ri manzildasiz. Buyurtma va ma'lumotlar telefon raqamlarimiz va ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali ham murojaat qilishingiz mumkin. Shoshiling, mavsum boshida tanlov ko'p.